Bittasi mezbasga yurgan ekan, melisa ushyapti-da. 1,5 million so'm shu taraf desa, aka nonga chiquvdim debdi. Mana shu domda turaman man debdi. Mana mana bu dom. 18 dom 20 kvartira, ismi Ilhom debdi. Sen melisa aytdi, sherigimni jo'nataman debdi. Rostdan o'sha kvartirada yashasangiz qo'yib yuboraman debdi. Sherigim bor so'rab ketibdi-da, boya melisani sherigi ham so'rab kelib, bunaqa bola turmas ekan debdi. Yana bitta melisa borib so'rab kelibdi-da, komandir debdi, ha, u podyezdda bunaqa bola turmas ekan debdi. Chas quloqni tagiga qo'yib, 3,5 ming to'laysan debdi. Ishtirab debdi. Ishtirabni yozib, qo'liga berib, bor uyga ketaverdi. Bechora 3,5 millionga a'zo bo'lib kelsa, pastda podyezdda qo'shnisi o'tirgan ekan. Ha, bratishka keldingmi debdi. Bitta osh qilib berasan menga debdi. Nimaga desa, "Ye, men seni balodan qutqarib qoldim." Qanaqasiga desa, "He, ikkita melisa so'rab keldi, bu yerda turmaydi devardim" dedi.